shu kinokaronda yurib prezidentimizga rahmat, shunaqa kinokarvon qilgani bu mani gapim emas, xalqni gapi, o'zinglar ko'rdinglar, prezidentga rahmat aytishyapti kinokarvon. Bular borib ko'rishga vaqti bo'lmagan. Shunchalik bular xursandligidan ularni xursandchiligini ko'rib, biz ham xursand bo'lamiz. Ko'zlariga qarab, bular bilan uchrashib, bularni ko'zidagi nurni, quvonchni ko'rib, biz yana ham chiroyli kinolar yaratishga, shulardan yangi obrazlar yaratishga bizga bular kuch beryapti xalq.